Assalomu alaykum do'stlar. Siz qiziq voqealar kanalidasiz. 2018-yili Rossiyaning prezidenti Vladimir Putin o'zining federal yig'ilishidagi nutqida yangi turdagi rus qurollari, jumladan shovqin tezligidan kuchliroq bo'lgan avangard tizimi haqida so'zlab o'tgan edi. Bu kabi qurolni yaratib bo'lmasligi haqidagi ko'plab gap-so'zlarga qaramasdan, yaqindagina Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi joriy tizimning sinov jarayonlari omadli tarzda tugatilganligi haqida ma'lum qildi. Orenburgdan yo'lga chiqqan raketa Kamchatka hududi Kura poligonidagi mo'ljalga borib tegdi. Aytish kerakki, bu kabi sinov AQSh siyosatchilari va harbiylarini yaxshigina tashvishlantirib qo'ydi ham. Ular kutilmagan yangilikdan talmovsirab qolishdi. Gap shundaki, avangardni ikkitagina so'z bilan ta'riflash mumkin. Bu mustahkamlik va kuch demakdir. Pentagonning aytishicha, bu kabi yangi raketa tizimining qarshisida AQShning hech bir quroli raqobat uchun bardosh bera olmaydi. Amerika ommaviy axborot vositalarining bunday tashvishlanishiga sabab nima ekanligini bilish uchun yangi raketa haqidagi ozroq ma'lumotga ega bo'lish zarar qilmaydi. Sizni turli atama va ilmiy terminlar bilan chalg'itmaslik uchun buni oddiygina qilib tushuntirib beramiz. Yangi tizim qanday sifatlarga ega? Ixchamlik, avangard, mintaqalararo ballistik raketalar kompleksi. Bir so'z bilan aytganda, u bugun Omskda, ertaga chetida bo'lishi mumkin. Bu esa uning uchirilishi joyidan pro tizimlarini joylashtirish imkoniyati nolga tegishliligini anglatadi. Tezlik. Shovqin tezligidan ham kuchliroq bo'lgan Avangard 209 max tezligidan ham ko'proq ko'rsatkich bilan harakat qiladi. Bu ko'pmi yoki kam, bilmaysiz-a? Ishoning, haddan tashqari ko'p. Mo'ljal aniqligi. Avangard raketasining parvoz uzoqligi 12000 kilometrni tashkil qiladi. Bu o'rinda ortiqcha izohga hech qanday hojat yo'q deb o'ylayman. Zarba kuchi. Raketa asosiy qismdan tashqari holatda ham olovli shar ko'rinishida bo'lib, harorati 1600-2000 gradus Selsiyni tashkil qiladi. Qolaversa, avangardning quvvati 150-300 kilotonnaga teng 3-6 harbiy bloklar bilan ham jihozlash mumkin. Ayrim taxminlarga ko'ra, ularni yo'q qilish uchun 50 ta CM3 kerak bo'ladi. Bu esa AQShni aqldan ozdiray demoqda. Va nihoyat, raketaga tegishli bo'lgan eng muhim narsa, u avangardni haqiqatdan ham o'ziga xos qurolga aylantiradi. Ushbu raketa mo'ljal tomon oldindan noma'lum bo'lgan yo'nalish bo'yicha uchadi. Dunyodagi hech bir kompyuter uning parvoz yo'nalishini avvaldan aniqlab bera olmaydi. Sababi u odatiy yoy yoki parabola bilan parvoz qilmaydi-da. Kosmik josuslik jarayoni oddiy raketa parvozi bilan boshlanib, uning aniq mo'ljalga borishi bilan yakun topadi. Odatiy raketalarni avvaldan qay yo'nalishda harakatlanishini aniqlasa bo'ladi. Avangardning harakatlarini esa Oq uy kattaligidagi kompyuter ham aniqlab bera olmasligi tayin. Keling, avvaldan vong urishga shoshilmaylik. Faraz qiling, amerikaliklar raketani qanday tutib olishadi. Bir qarashda ular avangardni raketalarga qarshi mudofa kemalar tizimi Aegis yordamida qo'lga tushirishi mumkin. Ammo buning uchun AQSh kemalarini dunyo okeanining ma'lum hududiga harbiy navbatchilikka qo'yish kerak bo'ladi. Agar avangard yo'lga chiqib, bir necha daqiqa ichida kerakli tezlikni oladigan bo'lsa, AQSh uni hech qanday usul bilan to'xtata olmaydi. Xo'sh, tasavvur qilaylik. Ular kemalarni kerakli joylarga qo'yib ham chiqishdi. Bunday holatda ham baribir muammo paydo bo'ladi. Amerikaliklar raketani parvozning birinchi daqiqalarida qo'lga kiritmoqchi bo'lsalar, buni ham uddalay olishmaydi. Oqibatda bu kabi snaryadlarning uchirish joylari qattiq himoya qilinadi. Rossiyaning himoya uskunalari qanday ekanligini esa ko'pchilik juda ham yaxshi biladi. Bu 3 qavatli tizim bo'lib, har qanday o'lja raketadan tortib samolyotgacha qo'lga tushiradi. Xo'sh, bu borada AQShning biror umidi bormi? Agar avangard ishga tushiriladigan bo'lsa, uning zarbasidan qutila olarmikan? Agar yuqorida ta'kidlangan barcha sifatlarni hisobga oladigan bo'lsak, Amerika o'zining har qanday pro vositalari bilan ham himoyasiz qolganini anglashingiz mumkin. Aynan shu sababli ham AQSh ommaviy axborot vositalari shov-shuvlar bilan to'lib ketdi va bu Kamchatka poligonidagi shovqindan aslo kam bo'lgan yo'q. Garchi Putinning chiqishidan keyin amerikaliklar ruslarning shunchaki katta ketayotganliklari, shovqin tezligidan ham kuchliroq bo'lgan tizim yaratish uchun ularda zaxira yetishmasligini aytgan bo'lsalar-da,
Endilikda mutaxassislar buning teskarisini gapirishyapti. Misol uchun, Amerika harbiylari rus raketasining AQSh tomonidan tutib olinishi imkonsiz masala ekanligi haqida gapirganlar. AQShning strategik boshqarmasi rahbari Jon Haytonning aytishicha, AQSh ushbu qurolni amalga qo'llashni to'xtata oladigan biror himoya vositasiga ega emas. Aytishlaricha, yadroviy qurol sanalmish ushbu vositani to'xtatishga bo'lgan urinish 50% ehtimolda ham juda xavflidir. Bundan tashqari, avangard shovqin tezligidan kuchliroq bo'lgan qurol yaratish bobida Rossiyaning AQSh va Koreya Xalq Demokratik Respublikasidan anchagina oldinlab ketishi uchun imkon beradi. CNBC kanali esa Rossiyaning yangi quroli o'zining yuqori manyovrga ega ekanligi va oldindan hech narsani taxmin qilib bo'lmasligi sababli ham kuchli ekanligini aytgan. Bu esa uni nazorat qilish uchun yanada katta to'siq. Telekanal fikriga ko'ra, Rossiyada shovqin tezligidan kuchliroq qurollarni 2020-yilga kelib qabul qilishlari bu borada Moskvaning AQSh va Xitoydan o'zib ketishi uchun imkon beradigan katta qadam bo'ladi. Garchi aksariyat maqolalarda AQShning katta kuchi haqida bong urilsa ham, bu safar amerikaliklar nima uchundir sukut saqlashni ma'qul bilyaptilar. Jurnalist Tom Roganning aytishicha, rus avangardi omadli loyiha, ammo u Rossiyaning harbiy sohada AQShga teng kela olishiga ishonmaydi. U mazkur fikrni Rossiya flotining ballistik raketali suv osti kemalari o'ta sershovqin, ruslarning strategik bombardimonchilari esa o'ta eski va Rossiya harbiy professionalizmi noaniq ekanligi bilan bog'lagan. Tan olish kerakki, bu gapda ham jon bor. Ammo jurnalistning o'zi ham avangard AQShning mudofaa kuchlari uchun katta xavf tug'dirishini tan olgan. Uning so'zlariga qaraganda, urush yuzaga kelgudek bo'lsa, ruslar Amerikaning yadroviy tahdid bilan ahyon-ahyonda ko'rinish berib qoladigan Shimoliy Koreya, Eron kabi mayda ishlarga mo'ljallangan mudofaa tizimini bir zumda vayron qilib tashlaydi. Xo'sh, aslida vaziyat qanday? Shuni aytish mumkinki, ruslarda avangardning paydo bo'lishi AQSh va Rossiya Federatsiyasi orasidagi kuchlar taqsimlanishini keskin o'zgartirib yuboradi. Tez orada ushbu komplekslar harbiy navbatchilik ishiga kirishadi va Vashingtonning asablarini tamom qiladi. Bo'lmasamchi, axir Moskvada AQShni qamrab olishi va ularni yo'q qilishi mumkin bo'lgan qurol yaratilyapti. Albatta, AQSh ham bu borada qo'l qovushtirib o'tirish niyatida emas. U zudlik bilan mustaqil ravishda o'zining shovqin tezligidan kuchliroq bo'lgan tizimini yaratish uchun harakat boshlaydi. Ammo bunday ishlar uchun yillar kerak bo'ladi. Keyingi uzoq davr esa uni loyihalashtirish, qurish va sinovdan o'tkazish uchun sarf etiladi. Shunga qaramasdan kun kelib amerikaliklar buni uddalashlari mumkin. Axir, matematika, fizika, umuman ilm-fan qonunlari dunyoning barcha burchagida bir xil ishlaydi. AQSh olimlari ham o'z ishlarini davlatga taqdim qiladilar. Biz esa yangi qurollanish poygasining guvohlariga aylanamiz. Faraz qilaylik, oradan 20 yil o'tib, AQShda Rossiyaning C-400 tizimiga o'xshagan dunyoda tengi yo'q sanalmish raketalarga tegishli tizim paydo bo'lsa, shuni unutmaslik kerakki, Rossiyaning mudofaa sanoati har bir yerda to'xtab turmaydi. Yanada kattaroq yangiliklar qiladi. Shu sababli AQSh unga yetib olish uchun hali uzoq yuguradi. Hozircha esa amerikaliklar Rossiyada paydo bo'lgan ushbu qurol, C-400 tizimi va boshqa zamonaviy ishlanmalar haqida hech qanday izoh berishni istamayapti. Balki ularning aytishga so'zlari yo'qdir. Shu sababdan ham aksariyat Amerika harbiylari o'zlarining mashhur masaldagi chumchuq kabi tutayotgandir. Masalda aytilishicha, agar botqoqqa botib qoladigan bo'lsa, qushning chirillamay o'tirishdan boshqa imkoni qolmaydi. Do'stlar, harbiy sohaga, texnikaga, zamonaviy ishlanmalar va yangiliklarga qiziqadigan insonlar orangizda juda ko'p ekanligini bilamiz. Videolarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, fikringizni izohlar orqali yozib qoldiring. Takliflaringizni ham kutib qolamiz. Omon bo'ling, azizlar!